Cristiano Ronaldo bu pasni qabul qilganida hali faoliyatidagi eng chiroyli gollardan birini urishni bilmas edi. Marcelo to'pni jarima maydoniga uzatdi va Ronaldo to'pda yolg'iz chiqdi. Bu holat raqibni chalg'itdi va u darvozabon Gianluigi Buffonga noaniq pas berdi. Aslida eng to'g'ri qaror to'pni uzoqqa tepish edi. Ayniqsa Ronaldo kuchli pressing qilayotganini hisobga olsak. Pas juda sust chiqdi va Ronaldo imkoniyatni ko'rib, darvozabon bilan birga to'pga yugurdi. U to'pni bir tegishda mukammal qabul qildi va zarba uchun yetarli joy bormi deb boshini ko'tardi. Ammo u himoyachilar allaqachon joyiga qaytganini ko'rib, yolg'iz o'zi vaziyatni hal qila olmasligini tushundi. Shu payt u Lukas Vazquezning bo'sh qolganini payqadi va unga pas berdi. Vazquez zarba berdi, lekin Buffon ajoyib seyv qilib to'pni qaytardi. To'p esa hujumga qo'shilgan Dani Carvajal oyoqlariga tushdi. Carvajal to'pni egallab, Ronaldoning yaxshi pozitsiyaga qaytayotganini ko'rdi. U raqibini aldab o'tib, jarima maydoniga oshirdi. Ammo uzatma unchalik aniq chiqmagan edi. Shuning uchun Ronaldo orqaga qaytib, to'pni qabul qilishga majbur bo'ldi. Shu lahzada u tavakkal qilishga qaror qildi. Ronaldo oldinga otilib, sakradi va o'ng oyog'ini yer yuzasidan 2 metrdan ham baland ko'tardi va kuchli zarba berdi.